going to talk today about incubators. We've got a commercially Bugun biz available inkubatorlar incubator haqida and a gaplashamiz. do-it-yourself incubator Mening here. yonimda We're going to ikkita focus inkubator mostly bor. on the do-it-yourself one. Bittasini sotib When olganmiz, we harvest queen ikkinchisi cells qo'lbola from usulda our cell yasalgan. builder colonies, Video we davomida take the qo'lbola frame usulda out, yasalgan that one inkubatorimiz right haqida here. suhbatlashamiz. So we take that out of our Vosfitательница cell builder. oiladan We keep matishniklarni it yig'ib vertical. We olganimizda try not to bump the ramkasini frame olib at all, tashlaymiz. and Mening we yonimda gently hozir shunaqa brush the ramkadan beads bitta bor. off Biz these uni cells. And then we bring vertikal that holatda the saqlaymiz. frame in Ramkaga to a umuman workshop where it's a tegmaslikka nice harakat warm qilamiz temperature, va we're out of the wind, and we have asalarilarni all the asta tools sekinlik and so bilan on at our olib tashlaymiz. disposal. So Keyin we bu can ramkani then take ustaxonamizga each of olib these kiramiz. individual queen Shunday cells qilib biz bu off yerdagi the har bir bar here, matishnikni and then alohidadan transfer them into olib, the keyin incubator. But let's have a look at the ularni incubators inkubatorga first. o'tkazishimiz mumkin. Lekin avval Commercially inkubatorlarga available nazar tashlaylik. has Matishniklar a uchun tray inside maxsus that ishlab we can chiqarilgan inkubatorni put hozir the sizga cells in ko'rsataman. individually. Uni ichida Underneath that matishniklar is alohida-alohidadan a joylashtiriladigan built into joyi the, mavjud. the toolbox design Uning here. ostida And so mahkamlangan that's heating up isitish from the elementi bottom. mavjud. And it's set Shuning to uchun heat u at pastdan qiziydi 32 va to 34 degrees Vosfitательница oilasidagi temperaturada ushlab tura oladi, ya'ni 32 dan 34 gradusgacha qizdirishga sozlangan. Bu 12 voltda ishlaydi. Shuning uchun biz uni avtomobilimiz akkumulyatoriga, alohida akkumulyatorga yoki zaryadlovchi qurilmaga ulashimiz mumkin. Bu apparat qimmat, $1000 bo'lgani uchun hammaning ham uni olgisi kelmaydi. Biz o'ylab topgan inkubatorning unaqa murakkab tarafi yo'q. Inkubatorimizning foyda tarafi birinchidan, erta bahorda kun salqin bo'ladi va inkubator bizga qo'l keladi. Ikkinchidan, matishnikni qabul qilgan semyada lichinkasiz davr bo'lganligi uchun varroa kanasining darajasi pasayishini anglatadi. Shuning uchun bu varroa kanallarini nazorat qilishning juda ham samarali usuli bo'lib, yozning qolgan qismida varroa kanasi ko'payib ketmasligiga yordam beradi. Matishnikning afzallik taraflaridan yana bittasi, u onariga qaraganda ancha arzon bo'ladi va odatda uni mahalliy asalarichilar yoki onari bilan shug'ullanadiganlar sotib olishadi. Matka bilan shug'ullanadigan asalarichilarga matishnikni sotish juda ham qulay, chunki matishnikni urchitish uchun nukleuslarga solib o'tirishmaydi va juda ham ko'p matishnik chiqarib sotishi mumkin. Minus taraflaridan bittasi bo'lsa, asalarining genetikasini faqat yarmi sizga keladi. Lekin bu unchalik qo'rqinchli narsa emas. Keling sizga o'zimizning inkubatorimizni ko'rsatay. Inkubatorimizning hajmi 16-22 litr. Uning ichida grelka bor. Biz har xil tajribalar o'tkazib, oxiri bir qarorga kelganmiz. Kranni ochib qo'yamiz, u yerda suv chiqadi. Kerakli temperaturaga yetgandan keyin grelkaga solib to'ldiramiz. Inkubator yashigimizni ichiga joylashtiramiz. Keyin grelkani atrofiga apelka sepib chiqamiz. Of that hot water bottle. That insulates the hot water bottle so the cells that we're going to put in don't get too hot from the hot water. In about 10-15 minutes the temperature in here comes up. Taxminan 10-15 minutlarda bu yer kerakli gradusga ko'tariladi. So we'll put the shavings in now and we'll fill that up to our pre-marked 4 inches here. Endi bu yerga apelka solamiz. Apelkani 10 cm qalinlikda solib chiqamiz. Apelkani solib, ustini tekislab chiqamiz. Endi matishniklarimizni ramkadan ajratib olamiz. Matishnik plankasi ramka qolipiga kirgizilgan. Bu qolipdan ehtiyotkorlik bilan
matchnik blankasini olamiz. Ehtiyot bo'lib ishlaymiz, ramkaga tushib ketish kerak emas. Keyin stameska orqali ehtiyotkorlik bilan har bitta matchnikni bittalab olishni boshlaymiz. Apilkaga barmog'imiz orqali chuqurcha hosil qilamiz. Matchnikni u yerga joylashtiramiz. Matchnik atrofiga apilkani bostirib qo'yamiz. Shu tartibda bu inkubatorga 40 yoki 50 ta, xohlasangiz 2 ta yoki 3 ta matchnik qo'yib saqlasangiz bo'ladi. Got all the cells in there that you want. Then we close it up, and that will keep these cells at the correct temperature. Matchniklarni joylashtirgandan keyin qopqog'ini yopamiz. Bu inkubatorimiz issiqlikni 5 soat ushlab beradi. Demak, matchnik sotib olayotgan asalarichiga bu 5 soat vaqt yaxshi hisoblanadi. Bu vaqtda asalarichi matchnikni sotib olib, uyiga olib borib, o'zining onasiz qolgan asalar oilasiga berishga ulguradi. Faqat ona arini berayotganimizda u yerda ona ari yo'qligiga ishonchimiz komil bo'lishi kerak. 1-2 kundan keyin ona ari chiqadi, keyin ona arini qo'yib yuboramiz, u urchib qaytadi. 1-2 haftada ona ari tuxumga kiradi. Shu paytda biz asalari uyasini ochib tekshiramiz, tuxum bormi yoki yo'q. Ko'rib turganingizdek, bularning hammasi juda ham oddiy. Kerakli issiqlik va vaqtida ishlash. Tomosha qilganingiz uchun rahmat.